Assalomu alaykum aziz ko'ruvchilar, ikramingizga xush keldinglar. Men Gollandiyadagi ixtiyor muxbiri Fidoyi. Xabaringlarda bo'lgandek, bundan bir qancha kunlar ilgari Xitoyning davlat marshini kimligi aniq bo'lmagan Uyg'ur mo'tabarlariga majburiy o'qitganlik bir videosi tarqalgan edi. Programmamizga kirishdan ilgari oldi bilan hammalar bu filmni yana bir qatim ko'rib chiqayli. Aziz ko'ruvchilar, filmda ko'rsatilganidek, kimligi aniq bo'lmagan bu Uyg'ur mo'tabarlarining bu xil holatda Xitoyning davlat marshini majburiy o'qitilganlik bir holati bilan ko'rinishining to'r dunyosi taqlishiga nisbatan chet ellardagi Uyg'urlarning inkosi xilma-xil bo'lmoqda. Jumladan Gollandiyadagi Uyg'urlar bu haqda ziyoratimizni qabul qilib, o'zining bu filmda ko'rsatilgan ko'rinish haqidagi ko'z qarashlarini fikranimiz orqali sizlar bilan o'rtoqlashdi. Qani diqqatinglar, fikranimiz bo'lsin. Mush videoni dastlab ko'rgan chog'dagi bir ta'sirat. Tunji qatim ko'rgan vaqtimizda video sizga qanday ta'sir etdi? Savol sizdan kelsa. Bo'ldi. Men bu videoni tunji qatim ko'rgan vaqtida shunda tez ochig'im keldi. Sababi Sharqiy Turkiston xalqi tajovuz qilingandan keyin bu xalqqa bo'layotgan zulm hamma sohada bo'layotdi. Biz hozirgacha chet elda yashagan shaxsiylar bo'lish sifatimiz bilan xabarlarni anglagan, o'qigan bo'lsaqmi, ammo ishninki Sharqiy Turkiston xalqini yo'qotish harakatiningki bu darajaga yetadi deb o'ylabmi baxmagan ekanmiz. Bu videoni ko'rgandan keyin bu xalqninki naqadar zulm ostida, naqadar istibdod ostida qolganligini ko'rib, nayta g'amkin bo'ldim. Shuni da ko'rib, yani bir yergandimmi? Xitoyning endi qo'l uzatmaganmi shu yarmi qaldimi degandek. Bir kallama yana bir sen o'zingizga o'g'ashqa misal yumoristik yana bir narsa keldi. Uni birinchi bo'lib kelgan narsalarning birisi-mi? U odamlarga qarasak, hammasi imom mazindek odamlar ekan, jamoatning, masjidning jamoatida qiladi. U odamlar endi bizning dinimizdami naqshi muzika berilmaydi. Diniy shariat. Bu odamlar naqshi esi bo'lmaydigan odamga akilib, Xitoy o'zining marshini naqsh qilib yetkazayotganiga ma ishni deb yani bir yerginib turib kulganmi bo'ldim men. Sen qarashni qanday oldi? Men videoni ko'rgandan keyin nihoyat jiddiy bir psixik nimaga uchqadim yani. Va qarabla birinchi qilgan ishim nima bo'ldi desa, buning ichida mening dadamni bormidi deb unda cho'nglarning chiroyiga qaradim. Nima uchun deganda mana taqalığını bu yerdeki ko'rangan videodagilarning hammasi bizning shu dadalarimiz, taqalarimiz, akalarimiz ekan. So'ng birinchi job o'zimning tuqqanlarini izlab baqdim buningdan. Balkim ular majburlab chiqib shu naqshini yetkazganmidi? Xitoyning davlat she'rini yetkazganmidi deb shunga qaradim. Bu Xitoyninki aslida bizga qilgan eng chong haqorati. Bu haqorat bu-chu. Ya'ni shu 80 yoshlik, 70 yoshlik cho'nglarimizni chiqib normalda Xitoy qarshi chiqqanda asosan nimildan qolgan insonlar bular. O'zlarining bolalarini beqavatdan. Xitoy qarshi chiqqanda asosan noroziligi yo'q. Ya'ni biz bilamiz vatanda o cho'nglar asosan noroziligidan bo'lsin qalbidan qolganda bular. Xitoy qarshi bir cho'ng ish qilib o'tmaydi. Cho'ng yoshdagi odamlar, kasal cho'nglar. Bularni mi chiqib endi bundaq bir erketki sog'ini Xitoyninki umum millatga bir psixik urush qo'zg'atgani va bir haqorat bu. Qanday yer bo'lishi mumkin bu filmdagi ko'rinish ilingan? Shaxsan men diqqat qildim. U she'r o'qilgan o'rin masjiddek qiladi. Chunki ular bir kigizdek, jaynamozdek bir narsaning ustiga dastlab o'qibdi. Herhalde masjidning hovlisi bo'lishi kerak hech bo'lmaganda. Bundan keyin, uningdan diqqatimni tortgan narsa
bu şiirini o'qiganlarninki ko'pinchisining yoshi 50 dan yuqorida. He. 50 dan yuqori. Bu 50 dan yuqori bo'lgan odamninki umuman bizning vatanda madaniyat saviyasi töven bo'ladi. Yana bir tarafı bu adamlar bu naqsh etishga majburlangan bir chiroy ifodalanadilar. Bir adam biz hozir chet elda yashayotgan 20 yildan oshdi. Davlat şiiri, bir davlatning şiiri o'qilsa, uni o'z ixtiyorligi bilan o'qigan odam bilan ixtiyorsiz majburlab o'qilgan odamning farqi aniq bilinadi. Mustaqil hür yaşayotgan davlatlardami shu davlatning nufusininki %100% yoki eng aqalli bo'lganda %50% davlat şiirini yodlaydi degan gapmi yo'q. Eng jiqo'ga vaqtida %5-6% adam yodi bilishi mumkin. Biz yashayotgan mushu Gollandiyadami shu folksliedni biladigan odamlar cheklik. Maktab bolalarimi biz bolalarimizni men bolamdan so'radim. Masalan, folksliedni bilamsa deb so'radim bir kun. So'rasam bilmayman dedi. Masalan, buningda mening diqqat qilgan tarafim ham ularning hammalarining nevralari bor. Balkim buning orasida chet eldagi qarindoshlarning dadalari, tog'lari bo'lishi mumkin. Yani bu bundan keyin o'sib yetilayotgan insonlarga nisbatan bir tarbiyaviy ahamiyat ega qilamiz deyotgan bo'lishi mumkin. Chunki bu dunyoda ba'zi bo'layotgan butun urushning birinchisi tashviqot urushi. İkincisi iqtisod urushi, uchinchisi qurolli urush. Dunyoda 3 tane urush bo'ladi butun insoniyatning g'ayr davlatlarda. Xitoy bizga tashviqot urushi qiladi uzundan beri. Masalan, Xitoyning davlat she'rini men 6 yosh vaqtimda tatib bilaman hozirga qadar. Yani ben 6 yaşımda yadıltıldım Xitoy taraftan. Boynumuzga Xitoyninki qizil bayraqı pioner degan nom bilan bayraqninki bir bo'jiga esildi. Shunda xo'sh bo'lib ketdim. Xo'sh bo'lib ketishimdagi sabab nima desa, bizga pionerlikninki naqadar ulug' ekanligini maktabdan o'rgatdi. O'qituvchilarimiz, Uyg'ur o'qituvchilar. Undan keyin ota-onalarning g'aflat ekanligini tushundim. Men bu videoda demoqchi bo'lgan ikkinchi maqsadim xalqimizninki biri mecbur tarafdan okutildi, yani birisi g'aflatda bo'layotganlarmi bor yani. Çünkü biz pioner galostukini taqib uyga kelgan vaqtimda anam xo'sh bo'lib ketdi. Men ham xo'sh bo'ldim. Pioner bo'libdi yani. Biz uning bek mohiyatini bilmasakmi, ammo Xitoy tarafidan tashviqot orqali mening kallam zaharlanib bo'ldi 6 yosh chig'imda. Endi bu yer demoqchi o'g'lim, buni o'qiyotganlarning ichida u g'aflatdan o'qiyotganlarmi bor, majbur o'qiyotganlarmi bor. Yani her türlü düşünce var yani bunun içinde. Yani muş görünüş, yani muş görünüşün oturup çıkışı bir hazırki muş Uygur milleti, bir Müslüman milletinin bir kabul kılalaydıgan bir işi mi? Sakın sokada karayın. Bunu elbette kabul kılmaslık lazım. Kabul kılanmaydı aslında. Biz Uygur halkınınki şu şanlık, yakın zamandaki şanlık tarihlerden birisiga qaytadigan bo'lsak, Qumul qo'zg'olig'ininki qo'zg'ilishiga sabab bo'lgan narsa bir Xitoy askari Uyg'ur boyining qizini olaman deb elchi evatganlik uchun Qumul xalqi qo'zg'aldi. Natijada butun vatanimiz qo'zg'aldi. Vaqtida uni qabul qilmadi. Ama hozir nima uchun qabul qildi deganda, hozir insonlarninki mengisi yo'yildi. Qarindoshlarimiz deb o'tgandek g'aflat ham bosdi, ham mengisi yo'yildi. Biz yana Xitoy kommunistlarininki bizning vatanimizda ilib berayotgan siyosatlarga qaraydigan bo'lsak, shu vatanimizni bosgandan ta 80-yilgacha bo'lgan siyosatdan keyin bir içiliş bo'ldi deyli. Şu içilişninki başlarında Tuğut siyasetini bunu mecburlamagan halda elip bağdı. Tedrici şekilde onu mecburladı. Onunla 2000 yılının başları kelgende yana bir narsani qattı. Uyghur tilini nimeden ilim ma'rifat o'rinlaridan qo'g'lab chiqardi. Ma'rif sistemasidan chiqarib etdi. Shunda tadrijiy holda buni yüklep keldi-chu. Bu kelgini shu burundan qilib kelgan ishlarninki bir nimasi, ya'ni jarayoni. Bu Hüseyin Karim deb o'tganda bu birlam narsa emas.
Şu Ko'plar jarayonning ishlaydi yani. davomlashishi hamda. Biz hamda ma nuqtadan qarasak, biz xalqqa zulm bo'la hamda buningdan ortiq bo'lmas deyman. Boshqa yerda bo'lgan zulmlarni ko'ryapmiz. Zulm buningdan ishib ketmaydi. Ya'ni bir davlat marshi qandaq bir narsa deb tushunish mumkin. Ya'ni ziyoli bo'lish sutimiz bilan davlat marshi qandaq bir narsa. Şunu hoca devletning naqsi bo'lganda devletga vakillik qildi, devlet yashagan sen odamlarning ko'ngliga yoqdi degan gap. Yoki ashlarning simbol qilib, ashlarning yuragini ifodalaydi. Ma millat, ma devletni qurib, mushu millat mushu naqshini aytib, mushu naqshida belgilangan ruh bo'yicha yoki nishon bo'yicha mana deganmiz. Ammo unki bu suhbat munosabati bilan ziyoratimizni qabul qilganingizga rahmat. Vaqt munosabati bilan suhbatimizni bugun mishinchilik qilsak, yana Uyg'urlar aloqalar qanday suhbatlar bo'lsa, muhim temalar maydon kelgan vaqtida sizlarningki qimmatli fikringlar bilan yana ikkilarimizda tekrar ziyoratimizda bo'lishinglarni chin ko'ngildan umid qilaman. Rahmat sizlarga.